Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida Tinchlik ulug' ne'mat shiori ostida yoshlar festivali o'tkazildi. Tumanning Xalqobod mahallasidagi madaniyat markazida o'tkazilgan festival dasturidan Qadring baland bo'lsin ona tilim, hech kim e'tibordan chetda emas kabi targ'ibot tadbirlari ham o'rin oldi. Unda nafaqat yoshlar, balki yoshi katta aholi ham ishtirok etdi. Sayyoramizning ertangi kuni farovonligi farzandlarimiz qanday inson bo'lib kamolga yetishi bilan bog'liq. Bizning asosiy vazifamiz yoshlarning o'z salohiyatini namoyon qilishi uchun zarur sharoitlar yaratishdan iborat. Davlatimiz rahbarining ushbu so'zlari yoshlarimizning iqtidorini ro'yobga chiqarish, orzularini amalga oshirishda muhim omil bo'lmoqda. O'tkazilgan festival ham Yangiyo'l tumani yoshlarining iqtidorlarini namoyon etishga xizmat qildi. Masalan, Yangiyo'l tumanida 206 mingdan ziyod aholi bo'lsa, shuning 41 mingdan ziyodini yoshlarimiz tashkil etadi. Yoshlar masalalariga alohida urg'u berilgan. Albatta bu tadbir shunchaki tadbir bo'lib emas, tadbir nima negizida yoshlarning bandligi, ularning savodxonligi, keyin bo'sh vaqtlarini umuman qoldirmaslik maqsad qilib olinib, masalan, kitoblar ko'rgazmasi yoki sport musobaqalari, bilimlar bellashuvi doimiy ravishda o'tkazib kelinmoqda. Dastlab 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun munosabati bilan Qadring baland bo'lsin ona tilim bayram tadbiri o'tkazildi. Tadbirdan so'ng ishtirokchilar sport musobaqalarida kuch sinashdi. Bo'yga kelib qarasam hamma shashka shaxmat o'ynayapti. Qiziqishga men ham o'ynab ko'rdim. Hozir men ham bir marta yutib ko'rdim. Endi men ham xudo xohlasa o'rganaman. Festival doirasida arzonlashtirilgan oziq-ovqat hamda bo'sh ish o'rinlari yarmarkalari ham tashkil etildi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida bizda har bir tumanimizda har bir sektorlarda o'quv maskanlari ochildi. Do'p tikish yoki munchoqlardan bisterlar yasash, mashina ichida olib borilar qizlar. Darsdan keyingi vaqtingizda unumli foydalanish uchun bemalol kelib, o'sha o'zingizga yaqin bo'lgan hududlarga murojaat qilib, kurjoklarga qatnashishingiz mumkin. Festival doirasida tashkil etilgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikka esa nafaqat yoshlar, balki yoshi katta fuqarolar va yosh bolali onalar ham ishtirok etdi. Kunning ikkinchi yarimida festival ishtirokchilariga yaxshi kayfiyat ulashish, imkoniyati cheklangan fuqarolarning biroz bo'lsa-da ko'nglini ko'tarish maqsadida konsert dasturi namoyish etildi hamda sport musobaqalarida muvaffaqiyatli ishtirok etgan yoshlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, yoshlar.